Sog'ingiz olib kelmadingizmi? Voy, esim qursin, yodimdan ko'tarilibdi. Bundan keyin o'yiz oldiga bormoqchi bo'lsangiz, har xil yolg'on gaplar topish shart emas. Jonim, sizga ishonaman. Qani, yira qolinglar shirintoylarim. Sevinç, nima bo'ldi? Sevinç, sevgilim haqida chop qo'yib hozir. Yugur. Mana shu xatni o'qiginda. Bu nima? Ssenariyga shuni ham qo'shish kerak. Xo'p. Ahad, hali ham xafamisan? Sevinçni oldiga ketganlarga ancha bo'ldi. Hali ham qaytgani yo'q. Opa! Nima bo'ldi, Asalim? Biron joyi og'riyaptimi? Opa, sochlarimga nima bo'ldi? Bu bilan demoqchisizki, Sevinch. Qizchaning ahvoli borgan sari yomonlashib boryapti. Shohida opa, yig'ladingizmi? Nima yig'lar ekanman? Yig'laganim yo'q. Nega unda ko'zlaringiz qizargan? Ko'zlarim qizaribdimi? Sezmabman ham. Allergiya bo'lsa kerak-da. Kanga allergiya ham bor edi. Mana, bo'ldi yaxshi. Menga qaranglar bolajonlar. Vaqt bo'ldi. Sevinch endi ozgina bo'lsa ham dam olish kerak. Hozir shifokorlar kelishadi. Agar o'rtog'ilarga gapinglar tugagan bo'lsa, hammamiz xayrlashib ketamiz, kelishdikmi? Ahad. Bolajonim. Hali Sevinch oldiga sen bilan juda ham ko'p ko'rgani kelamiz. Hozir aytdim-ku, shifokorlar kirishadi. Sevinch tekshiruvdan o'tkazishadi. Menga qara Sevinch. Sen hamma shifokorlarning aytganini qilgan. Vaqti-vaqtida ichgin, xo'p? Xudo xohlasa, tez orada tuzalib, yonimizga qaytasan. Kelishdikmi? Kelishdik. Aha, to'xta. Senda gapim bor. Nima gap? Tinchlikmi, Sevinch? Sendan bitta iltimosim bor. Bajarishga so'z berasanmi? Qanaqa iltimos, aytaver. Men harakat qilaman uni bajarishga. Ahad, mana bu xatni oyimga berib qo'yolasanmi? Bilaman, sen ularni tanimaysan. Lekin biron kuni meni so'rab kelishsa, albatta ularga berib qo'y. Men bu yerdan qachon chiqishim aniq emas. Umuman chiqmasligim ham mumkin. Sevinch, nimalar deyapsan? Axir tez orada qaytishga va'da berding-ku. Aytganimni qila olasanmi, iltimos? Men buni tarbiyachi opamga ham berardim, lekin oldingi xatlarimdan hali ham javob ololmadim. Bo'ldi, tushundim. Bu xatni albatta oyingga yetkazishga harakat qilaman. Rahmat senga, senga ishonaman. Sen meni eng yaqin do'stimsan. Mayli, xayr. Xayr. Sevinch, hali hammasi yaxshi bo'ladi, qizim. Seni baxtli kunlaring hali oldinda. Ota-onang bilan birgalikda hali baxtli hayot kechirasizlar. Katta qiz bo'lasan. O'qishlarga kirasan. Katta-katta mukofotlarni olasan. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi, xo'p. Xo'p, qizim. Agar o'lib qolsam, o'jonimga ayting.
yaş kız bulgenimle. Kulak sorgenimle. Hiç köpülen ırşbek edimle. Sevinç. Men ularını yaş kuraman. Balalar uyuyge deşilip gitken bolseler ham. Ularını ciddi ciddi soğundum. Hayda ben. Yaşı buladı hala. Hamas yaşı buladı. Sevinç yaxşı mı? Kaçan geladı Sevinç. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshi yuribsizmi? Ishlaringiz joyidami? Akalarim, ukalarim bormi, yo'qmi? Bilmayman. Ular ham yaxshimi? Dedajonim yaxshilarmi? Siz meni bolalar uyiga tashlab ketgan bo'lsangiz ham, men sizni hali ham yaxshi ko'raman. Bilasizmi oyijon? Bu yerda meni opa, singillarim bor. Aka-ukalarim bor. Ular meni juda yaxshi ko'rishadi. Biz bir-birimizni xafa qilmaymiz. Hammamiz axi yashaymiz. Sizga bu gaplarni qizig'i bormi, bilmayman-u. Ammo aytib o'tkim keldi. Meni sog'lig'im joyida, kiyimlarim butun. Vaqtida ovqatlanib, vaqtida yuvinib yuraman. Lekin vaqtida uxlolmayman. Kechalari deraza oldida o'tirib, sizni kutib yig'lab chiqaman. Biz hammamiz bir-birimizga sezdirmasdan yig'lab chiqamiz. Men ketyapman. Bugun so'nggi kunim. Ya salam. Kutur koymadım mı Hacan? Ve aleyküm assalam. Yok ama cahide. Kasini boş vursak boladı. Geçeki mesele ne oldu? Hamas tayyor buldu. Boşla vursak hem boladı. Yakşı. Demek bugün boğalarını Hamas'ı bilen tanışıyoruz. Hı hı. Yakşı. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zaynab, bor uyga kirib tur. Oyimda gapim bor. Xo. Tinchlikmi bolam? Nima bo'ldi? Ishlar chatog'ona. Bankrot bo'ldik. Nima? Nima deyapsan o'zi? Eshitganingiz. Hammasi ketdi, hammasi. Hech narsamiz qolmadi. Voy, nima deganing bu, ha? Hay bala, nima deyapsan? Tamam bo'ldik oyi. Ay, endi nima bo'ladi? A? Dadang nima dedi? Oyi, juda katta pulga tushdik. Agar o'sha kerakli pulni jo'natib yubormasak, dadamning kelishlari ham bir masala. Qanday qilib? Nega qo'yishmayapti? A? O'zim ham bilmadim oyi. Xullas,
tezroq pulni tayyorlash kerak. Qo'limizda borini seni to'yinga ishlatib yubordik. Qayerdan topamiz endi? Qarz olish kerak. Kimdan olamiz? Endi bizga kim qarz beradi? Bilmadim ayjon, bilmadim. Faqat bitta yo'li bor. Bor umidimiz qaynatayinda. O'shandan olamiz pulni. Oy, agar o'sha qudalaringiz aslida nima ishlar qilib yurganimizni bilib qolsa bormi? Hech narsa qilisha olmaydi. Zaynab ularni bitta-bitta farzandi bo'lsa, hamma boylik mana shu Zaynabga qoladi-da. Uni go'rga olib ketarmidi? Zaynabni boyligi seni boyliging. O'sha yiqqan terganini sal oldinroq topshirsa hech narsa bo'lmaydi. Nima qilsangiz qiling, oya. Lekin uyni sotmasak bo'lmaydi. Uyni sotsam ko'chada qolaman-ku. Sotimizda bitta uy bo'lsa. Mana bu uyni ham tog'ang tezroq bo'shatinglar deb qo'ymayapti. Mashinani ham qaytarib berishimiz kerak. Endi men shu yoshimda ijarama-ijara ko'chama-ko'cha yurishib qoldim, Boshqa ilojimiz yo'q, oya. Ey Xudoyim, boshimga shukrlar ham bormidi, Ey Xudoyim, qanday kunlarga qoldim, Voy Xudoyim. Dadajon, salom alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysizlar endi? Yaxshimisizlar? Yaxshi yuribsizmi o'g'lim? Nima qilasizlar? Dadajon, bizni qachon uyga olib ketasiz? Olib ketaman. Oyim bilan sizlarni olib ketgani keldim. Sizni sog'indim. Yaxshimisan? Sizni sog'indim. Hozir ketamiz. Umarjon, Akbarali. Umarjon, necha marta chaqirishim kerak? Oyjon, qarang, dadam bizni olib ketishga kelibdilar. Ukangni olib ichkariga kirtiz. Zarina, menga qara. Torting qo'lingizni. Iltimos. Gapimni eshitgin. Hech narsani eshitish xohlamayman. Keting bu yerdan. Zarina, menga quloq sol, hech qayerga ketmayman. O'z xohlaganingizdek, hammasi tugadi. Zarina. O'z xohlaganingizdek hamma narsa tugadi, Farhod aka. Zarina. Qanaqa odamsiz? O'zingiz tanlagan hayotga rozi bo'ldik-ku. Bas qil, bo'ldi Zarina. Nima xohlaysiz yana? Tinch qo'ying bizni. Meni kechir. Ko'zlarim endi ochildi. Menga oilamdan boshqa, sizlardan boshqa hech kim kerak emas. Sizlarni qaytishingizni xohlayman. Zarina. Ko'zlaringiz ochildi. Menga oilamdan boshqa hech kim kerak emas. Endi sizga keldikmi? Iltimos. Eshikni yopib ketganingizda ko'zlaringizga bolalaringiz ko'rinmadi. Oilangiz. U ayol kishi-yu. Men ayol emasman. Kechir. Endi ko'zim ochildi, Zarina. Farhod aka. Bu hali boshlanishi. Siz shu hayotni tanladingiz. Afsus. Endi kech. Sizlarni ko'z qorachig'imdek asrayman, ishon. Qanaqa odamsiz o'zi? Erkaklik g'ururingiz bormi o'zi? Bir ketdingiz. Bir qaytdingiz. Boshqa hech qachon ket demayman. Sizlarni ko'z qorachig'imday asrayman. Ishon, Zarina. Afsus.
Endi kech. İltimos. Keting. To'xta, Zarina, to'xta. Narli, bu kino aynan biz uchun. Qanaq kino ekan? Bolalar uyi degan kino ekan. Bog'cha haqidami? Bilmadim. Bolalar uyi deyaptimi? Demak, bolalar haqida-da? Hey, nima deb o'ylaysizlar? Bu yerda ko'p vaqt berisharmi-ka? Nima deb o'ylaysizlar? Bizni kinoga olisharmikan? Muslimanniki. Agar Muslimani bu kinoga olishmasa, kinolarini syomka qildirib qo'yib bo'pmiz. To'ppa-to'p. Biz zo'rlar bizniki. Biz uddalaymiz. Uddalaymiz. Esan, u yoqqa borgani hamma gapni gapirib sharmanda qilmagan. Nima? O'zing har xil gaplarni gapirib sharmanda qilmagin tag'in. Saman sansiramagin. O'zing. Jim. Jimila. Alo. Alo. Assalomu alaykum ayjon. Yaxshimisiz? Dadam yaxshimilar? Va alaykum assalom. Yaxshimisan qizim? Ha, yaxshilar, rahmat. Oyi, sizda gapim bor edi. Ha, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Bugun ayjon bilan uyga bormoqchi edik. Voy. Ishlarim bilan ko'chaga chiqib ketayotgandim. Mayli, mayli. Ha bo'pti. Kelinglar, kelaveringlar. Mayli, bir soatlarda boramiz. Xo'p, qizim, xo'p. Kelaveringlar, bo'pti. Ish qilib tinchlikmikin? Tinchlik bo'lsin-da. Mayli. Biz mana shu bolalarni tanlayapmiz. Mana bu qizcha ham juda rolga kirishar ekan. Shuni ham olsak bo'ladi. Qani? Ah, bu qizchami? Ha. Rostdan ham juda ham iste'dodli qiz. Buni ham chaqirishimiz kerak. Biz tanlovda saralab olganlarimizni iloj boricha hammasiga xabar beramiz. Ha, kechiktirmaslik kerak. Yana boshqa variantlarimiz ham bor. Ko'rib chiqishingiz mumkin. Agar yana qaysidir ma'qul bo'lsa, albatta taklif qilamiz filmga. Oyjon, dadam qanilar? Ertalab xizmat safari bilan chet elga uchib ketdilar. Nima? Nega menga bir og'iz aytmadingiz? Ana kungi voqeadan keyin aytgim kelmadi. Hali ham jahldan tushganlari yo'q. Oyi, shu paytgacha dadam biror joyga ketsalar, birga kuzatib, birga kutib olardik. Odamni ko'ngliga tegadi deb ham o'ylamaysiz-a? Sen ham bizni xafa qilmasang, biz ham seni xafa qilmaymiz, qizim. Men nima qildim? Uzr qida. Sizni ham ovora qildik. Yo'q, ovorasi bor ekanmi? Bemalol. Endi rahmat. Sayroxon. Sizni oldingizga bir iltimosman kelgandim. Ha, bemalol qida. Qo'limizdan kelsa bajonidil. O'zingiz bilasiz. Bizni chet elda katta biznesimiz bor. Xudoga shukr, kundan kunga dadajonimiz ishlari yurishib ketyapti. Ha, yaxshi. Shu hamma yiqqan terganlarimizni hammasi bitta-bitta o'g'limiz, kuyovingiz Murodjonniki.
Şu deseyiz yakında dadamızını o yerdeki şeriklerinin hamması Özbekistan'a geledi. Şer diyen bir nama açmakçı. Şimdi dadası uyumuzunu tamirlash işlerini başlamakçı. Hala uylarız yap yengi ki? Vay. Hiç hem de. Toyda mihmanlarını keldi ketişi bilen dabdalas çıktı yu. Dadası bu uyge mihman apki bu muydu? Biznes hamkorlarını aldı, şarmanda bulamız diye yaptılar. Şunun için kayta remont kumakçıydık. Ha. Özümüzde koşu koşu uylarımız vardı. Hammasını satıp dükkanlar aldık. Bir bağımı bulardı ha? Seni uzatkanımızda hala hiç kança boyanı yok. Halit'ten üyü soruşu yaptı. Senem bırakız yapırma geleni kara. Ruhsat bırak olayım bubu can. Kanaka kino ekiyor musun? Ben kete vereyim. Özün bilesen. Mecburlamayın ben. Yok yok ama ki siz hıcalat bulmayın. Ben kalemen sizler için. Dadası kaçan kaydı yapsız? Hali bir ara kaydmasam gerek. İşlerim ko. Muhim yapın bu arada. Şunge. Koş kayçıki cüde kızık aman. Bolalar uyu hakkıda koşu kaydış azali orzuyum edi. Şunun için geldim. Kuş ini de kurganını kıladı. İnin de ne mi kuruyorsan senler? O kitap okular. Beni başımın ötkerlerini, hepsini suratı karşılarını haklayayım. Menge kanday nohaklıklar kılışkenini bilişsin.